Uni qo'zg'aymiz tayoqcha bilan qo'zg'aymiz. Qo'zg'agandan keyin yana deylik, bu ko'karar pastga, qandaydir qoramtirday bo'ladi. Sababi keyin cho'kkandan keyin bu suvi yuzaga chiqib ketadi, oltini pastga qoladi, xuddi bir kofinnikiday bo'ladi, kofinnikiday. Keyin buni фильтровать qilib olamiz, filtr qilamiz bankaga, alohida mana bunday bankaga, mana alohida banka. Keyin mana воронка. Faqat tayrakini o'tkazmaysizlarda bunga. Filtr qilib olamizda, keyin oddiy lattaga salfetka o'xshagan narsa bor edi, hozir ko'rsataman. Mana salfetka, mana lattalik, ana shuni ichiga yaxshilab ana tiqamiz, mana bunday qilib ichiga tiqamiz. Mana tiqsak yoki bo'lmasa paxta qilsanglar ham bo'ladi. Paxta qilasizlar, faqat uni anavisi pastga tushib ketmasligi kerak, o'ziga qolishi kerak, mana bankani tagiga qolishi kerak. Hozir bu qiziydi, xudo xohlasa buni обзор ini ham qo'yaman. Mana hozir железный ko'prisi ham tayyor, mana qarang, xalqim, ko'ryapsizlarmi? Bu tayyor. Bu shuni solaman, bu ko'pirib ketadi, qop qora bo'lib ketadi. Keyin shu reaksiyaga kirgandan keyin bu pastga cho'kadi, bu pastga cho'kadi, keyin кофейный цвет bo'ladi bu. Ana undan keyin buni suvini olamiz, tayrakini quritib olamiz. Keyin горелка bilan mana shunday, mana горелка, o'zlaringiz bilasizlar. Mana газовый balon, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, mana газовый balon, ko'rdinglar. Shundan keyin mana buni tovoqchamizga solamiz. Tovoqchamizga o'zini solasizlar, salfetkadan olgandan keyin alohida o'zini solasizlar. Bundan chiqqanini quriydi, yaxshi quritib olasizlar, alovni ko'p bermaysizlar, quritib olasizlar. Endi duz deymiz, duzni ko'plar tushunmas ekan, bo'ra desam tushunar ekan. Bo'rani sepamiz. Ozgina bunday sepib chiqamizda, namli paytiga ham sepib chiqamiz, aslida quriydi. Keyin yaxshi alov era boshlagandan keyin yana bir bo'z sepamiz ozgina, bo'ldi, qaytib sepmaymiz, bo'ldi. Keyin eriydi, qisib o'tirasiz, dim dumaloq sharikadek bo'lib qoladi, sharikadek bo'lib qoladi. Mana xalqi, mana bunday, mana qarang, любой ni olishim ham mumkin. Mana shuni sharikadek bo'lib qoladi, mana olti, ko'ryapsizmi? Mana любой ni olishim ham mumkin, mana любой, mana sharikadek bo'lib qoladi, ko'ryapsizmi? Dum dumaloq bo'lib qoladi, o'zidan hayron qolasiz. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, mana oq oltin ham bor, mana.